mai șnut de leiman. Umar, sen anche mi ucema. Maile? O zaman çağırma yapman. Aga can beni uçurup koyun iltimas. Hareket kule versen epleysen. Aga can yardım verin iltimas. Hop. Maile. Endi men uçaman. Yaman yıkılmadıyım. Yardımlaşayım mı? Xavotir olmang hech ham, qattiq yiqilmadim qarang. Menga yordamingiz kerakmas. Xohlasangiz o'zingiz ko'ring. Hamma ishni eplay olaman, garchi boshqacha bo'lsam ham. Voy, zo'rsan ku. Eng muhimi taslim bo'lmaslik kerak. Kel boshqa ishlarni ham sinab ko'ray. Masalan nima? Aha, bunga nima deysan? Qarab ketdik. Kim oxirgi borsa, o'sha aylantiradi. Meni kutib turing, aka. Ha! Men birinchiman. Men esa ikkinchi. Sizlar mendan oldin yugurdinglar, axir bu g'irromlik. O'zing sekin yugurding-ku. Bo'l endi, aylantir. Qiyin ekan, aylantira olmayman. Unda sen chiq, xona. Men aylantira qolaman. Yo, buni eplay olasanmi, adam? Xavotir olmang hech ham. Yaxshisi bunga bir qarang. Menga yordamingiz kerakmas. Xohlasangiz o'zingiz ko'ring. Hamma ishni eplay olaman, garchi boshqacha bo'lsam ham. Voy, zo'r ekansan ku, adam. Eng muhimi taslim bo'lmaslik kerak. Voy, boshim aylanib ketdi. Umar, xana, kenilar endi tirmashmacha o'ynaymiz. Ketdik. Ya, sen buni eplay olasanmi, adam? Albatta, axir osan-ku. Xavotir olmang hech ham, yaxshisi bunga bir qarang, bemalol tirmashib chiqaman. Voy! Xohlasangiz o'zingiz ko'ring, hamma ishni eplay olaman, garchi boshqacha bo'lsam ham. Adam, qo'yilma senga. Yur, xona. Lekin men bunaqa tirmashib chiqa olmayman. Albatta uddalaysan, muhimi taslim bo'lma. Senga o'zim yordamlashaman, xona. Umar, xona, Adam, ovqatlanib olinglar. Xo'p, bo'ladi. Umar, menga suvni uzatib yubor. Albatta. Mana. Rahmat, do'stim. Ay, qoyil! Chidema joyib odam, qo'llaring o'rniga oyog'ingni ishlatarkansan-da. Men unaqa qila olmadim. Voy, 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 qiyin bo'lsa kerak-a. To'g'ri, qiyin, lekin men taslim bo'lmayman. Bironta ishni uddalamagunimcha hech ham urinib ko'rishdan to'xtamayman. Qoyil! Qayoqqa ketyapsan, odam? Yana arg'imchoq uchgani boraman. Unda ketdik. Shoshmanglar, men ham boraman. Nega unday qilyapsan, odam? Chunki Alloh yana urinib ko'rishim uchun menga kuch berdi. Boshqacha bola bo'lsam ham, astoydil harakat qilsam, inshaalloh bu ishni ham uddalay olaman. Voy, men ham urinib ko'rmoqchiman. Xona, yordamlashaymi? Yo'q, o'zim eplayman. Xavotir olmang hech ham,
yaxshi bunga bir qarang. Menga yordamingiz kerakmas. Hamma ishlarni bemalol bajara olamiz. Hammasi qiziqarli, alhamdulillah. Har kim qilsa harakat, unga Alloh bo'lar madadkor. Bunda katta hikmat bor. Alhamdulillah. Ketdik. Assalomu alaykum. Hay do'stlar, Adam tirishqoq bola, to'g'rimi? U boshqacha bo'lsa ham biz bilan o'ynay oladi. Tirishqoq chunki hech qachon taslim bo'lmaydi. Muvaffaqiyatga erishmaguncha urinib ko'rishdan to'xtamaydi. Alhamdulillah. Ushbu multfilm Porloq media buyurtmasiga ko'ra Registon telekanali uchun o'zbek tiliga o'girildi.